Assalomu alaykum hammaga. Shilpiq qaladaги Nukus yo'ldagi bog'imizga keldik. Suv o'tib ketacakmiz. Sizlar ham o'tib qaytsanglar, suv o'tib ketinglar shu yerga. Suv salinmaganlardan salamiz. Bir layklarni bosib qo'yinglar. Ey, bu yoqlarga hech kim solmabdi-ku, bu yoq chetlarga ham suv solib o'tinglar, ey. Solib o'tinglar, quruq eldidan solib o'tib ketmang erchalarga. Hammasini solib o'tinglar. Лайк, подписка bosib qo'yinglar. Savaramiz quruq qolibdi. Yanında suv bor, agar suv olib kela olmasanglar. Suv borlarga ham solib o'tib ketsanglar bo'ladi. Qarab ketdik. Hozir ishlarimiz bilan o'tib o'tirdik, suv olib qoldik. Endigi safar nal ekib ketamiz. Like bosib qo'yinglar.